Assalomu alaykum do'stlar. Xo'p, bugungi videoda men sizlarga kundalik hayotda, kundalik turmushda ko'pchilikda uchraydigan kasallik deyishimiz mumkin. Ya'ni ko'pchilik doktorga shikoyat qiladi, ya'ni kataral angina bo'yicha. Bu nima o'zi qanday kelib chiqadi, bu haqda sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'taman. Kataral angina degani bu anginaning shunaqa turiki, juda ham yengil turi hisoblanadi. Kasal avvalambor halqumida quruqlik hissini sezadi, ya'ni namlik yo'qolib qolishi natijasida quruqlik paydo bo'ladi, halqum qurib ketadi. Keyinchalik esa og'riqlar paydo bo'ladi halqumda. Og'riqlar yutunish davrida kuchayib boradi. Endi esa e'tibor bering. Kataral anginaning boshqa anginalardan farqi shundaki, u asosan yutunish vaqtida, ya'ni ovqat yeb, ovqatni yutib yuborish vaqtida kuchayadi, og'riq paydo bo'ladi va mana shu og'riq kuchliroq namoyon bo'ladi. Nima uchun? Nimagaki o'sha halqumda shish paydo bo'ladi, ovqat o'tishi qiyinlashadi, natijasida esa og'riq paydo bo'ladi. Albatta, mana shu shish nerv tolalarini qisa boshlaydi va doimiy og'riq ham paydo bo'lishi mumkin. Yosh bolalarda nisbatan og'irroq kechadi, temperatura juda ham ko'tarilib ketadi, qusish holatlari, ko'ngil aynish holatlari yuzaga keladi. Davolash natijasida bemor o'zini sog'ayayotganini his qiladi va to'liq sog'ayib ketadi. Xo'p, biz buni klinikada qanday aniqlaymiz? Albatta, orofaringoskop deb ataladigan pribor orqali biz aniqlaymiz, ya'ni orofaringoskopiya o'tkazamiz. Biz orofaringoskopiyada nimani ko'rishimiz mumkin? Biz orofaringoskopiyada mindalin bezlarini kattalashganini ko'ramiz. Ya'ni mindalin bez bu, adashmasam o'zbekchasiga bodom simon bo'lsa kerak, bodom simon bezlarini kattalashganini ko'ramiz. Va qizarish holatlari ko'zga tashlanadi. Va mana shu mindalinalar, bu qizarishlar, bu og'riqlar, bu mindalinlarning kattalashishi kasallikning boshlang'ich davrida yuzaga keladi. Kasallikning og'ir o'tishi, ya'ni oxirgi davrida, demak, kravoizliyaniya, og'iz bo'shlig'iga qon quyilishlar hosil bo'ladi. Yani og'iz bo'shlig'ida halqumdan qon keladi og'izga. Yani mana shunaqa holatlar yuzaga keladi. Limfa tugunlari, pastki jag'lardagi jag'larning pastki jag'larning ostidagi limfa tugunlar kattalashadi va bu bemor buni his qilib turadi. Davolashga keladigan bo'lsak, birlamchi anginani uyda davolash mumkin yoki poliklinikaga qatnagan holatda, ya'ni ambulator holatda davolash olib boriladi. Bunda konservativ davo choralari ko'rsatiladi. Nesteroid gruppa dori vositalar, NPVS gruppa, nesteroid, antigistamin gruppa vakillaridan suprasin hammaga ma'lum va antibiotik gruppalar beriladi. Antibiotiklarni berishda albatta juda ehtiyotkorlik bilan amalga oshirish kerak. Chunki antibiotiklarga qarshi ko'rsatmalar juda yuqori. Ya'ni sizga bemor ko'rikka kelganda bemor o'zi bilmasligi mumkin, unda boshqa qo'shimcha kasalliklar ham bo'lishi mumkin. Ushbu holatda tekshirishlar olib boriladi.
Chunki antibiotiklar o'chin, ya'ni juda ham gepatotoksichni hamda nefrotoksichni, ya'ni buyrak va jigar kasalliklarida ehtiyotkorlik bilan nazorat ostida buyuriladi. Uy sharoitida ramashka o'simligidan damlama tayyorlab ichish mumkin.